Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uzr, vaqtingizni olaman. Bir minut. Aha, sal shoshib turuvdim. Yo'q, bir minut. O'zi нормальный odamman. Просто yo'ldan keluvdimda. Anaqa 20 ming so'm yo'limga Va yordam aka, pul yo'q edi, to'g'risi. Bo'lsa jonim bilan. Yo'qmi? Yo'q, men bor. Qorin ozroq oshibdi, biron yeyishga olib bera olmaysizmi? Qarang, bitta variant bor. Hop, Mana shu narsani hop. 10 ta tishlam deb bersangiz, 100 ming so'm beraman. Qorningiz ham 10 ta to'yadi shu tishlammi? bahonada. Ha, 10 ta tishlamni. Bo'ldi, 10 ta tishlam bo'lsa, 10 ta tishlamda. Bo'ldi. Как раз qorningiz ham to'yadi. Да. Bir. Ikki. Uch. Yubordim. Pulni bering, pulni. Yutqizdingiz. Man sizga 10 ta tishlam dedim-u. 10 ta tishlam yeb bersangiz dedim. 10 ta? Ha, siz 3 ta deb qo'ydingiz. Yutqizdingiz, aka. Endi nima qilamiz? Pulni bering. Yo'q, pulni bera olmayman, yutqizdingiz. Sizdan 4000 so'm bo'ladi. Qanaqasiga? Yo'q, bu Pul yedingiz-u, beraman endi. yutqizdingiz-u. 4000 so'm bo'ladi sizdan. Mayli, mana 5000 oling. Ol. Rozimisiz? Rahmat. Mayli, xo'p, sog' bo'ling.